Davom etamiz. Bir necha yillardan beri aynan qish mavsumi arafasida mamlakatimizda yong'inlar bilan bog'liq baxtsiz hodisalarning oldini olish maqsadida yong'in xavfsizligi oyligi o'tkazib kelinadi. Qayd etilishicha 2022-yilda o'tkazilgan ana shunday tadbirlar natijasida yong'inlar soni 6.5%ga, jarohat olish holatlari esa 31%ga kamaygan. Mazkur oylik doirasida respublikamizning turli obyektlarida targ'ibot tadbirlari, taktik o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Muhbirimiz Ixtiyor Siddiqov Sirdaryo viloyatida joylashgan issiqlik elektr stansiyasida bo'lib, yong'in xavfsizligi bo'yicha maxsus tadbirda ishtirok etdi. Hozir shu haqida. Yurtimiz bo'ylab 15 noyabrdan 15 dekabrga qadar o'tkazilayotgan yong'in xavfsizligi oyligi doirasida Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida ham yong'in xavfsizligi talablarini targ'ib qilish, bu borada xodimlarning bilim va ko'nikmalarini oshirish bo'yicha reja asosida korxonaning barcha xizmat, sex va bo'limlarda profilaktik targ'ibot tadbirlari, taktik o'quv mashg'ulotlari tashkil etilmoqda. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik oldidan yong'in xavfsizlik xodimlari bilan bizning tezkor xodimlar hamkorlikda ishlashib, mana shu energiya blokalarimizni barqaror ishlashini ta'minlash asosiy maqsad qo'yilgan. Xususan korxonaning birinchi qozon turbina sexi hamda yoqilg'i transport sexida yong'inlarni oldini olish va xodimlar bilimini sinovdan o'tkazish maqsadida obyekt binolarida yong'in xavfsizligini ta'minlashni tashkil etish bo'limi yong'in qutqaruv qismi mas'ullari hamkorligida o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Yong'inlarni oldini olish bu asosiy maqsadlarimizdan bittasi. İş vaqtida ishlab chiqarish jarayonlarida olovli ishlardan foydalanishda mana shu yong'in xavfsizligi qoidalariga to'liq amal qilgan holda amalga oshirishdan iborat. İşçi xodimlarga yong'in xavfsizligi ko'rik oyligida faol ishtirok etish, inshootlar va qurilmalarda yong'inni oldini olish, baxtsiz hodisalar ro'y berganda xavfli manbalarni aniqlash va yong'inga qarshi kurashish borasida nazariy bilimlar berildi. Mana bu uskunamiz. Demak, yong'in qutqaruvchining qutqaruv anjomi hisoblanadi. Bundan asosan qaysi hollarda foydalanadi? Demak, yong'inlar va favqulodda holatlar sodir bo'lganda temir konstruksiyalarda temir konstruksiyalarini, demak, harakatlanishni cheklovchi temir konstruksiyalarini qirqishdi vazifasida hamda demak, berkilib qolgan joylarni ochish vazifasida ham foydalaniladi. Shundan so'ng mutaxassislar yordamida shartli yong'in tashkil etilib, uni bartaraf etish choralari ko'rildi. Mashin sig'imimizning ichida mazut yoqilg'isi saqlanadi. Bu haqiqatan ham yong'inga juda darajasi baland, xavfli hisoblanadi. O'sha uchun mana o'quv taktik mashg'ulotni mashin sig'imda o'tkazdirib, mana xodimlarimizni ham jarayonda o'zining harakatini tekshirib ko'rdik. Qayd etilishicha tadbirdan asosiy maqsad barcha uskunalarni yong'in xavfsizligi qoidalari talablariga muvofiqlashtirish, ularni qishki yong'in xavfi yuqori davrda ishlashga tayyorlash maqsad qilingan. Ixtiyor Siddiqov, Faydo Sirmikbayev, Aziz Yangizakov, Zamon informatsion dasturi uchun.